Durudu salam, eziz we hormatly TikTok sayfam arkaly, Facebook sayfam arkaly, YouTube kanalym arkaly mähriban görüjiler. Hajy Saýyp Täji Anhoýina hemmäňiz tanýansyňyz. Özbek kowumlarymyzdan bolýar. Görüşüňiz ýaly, garaň, türkmeniň milli libasyny öz tenine giýip, nähili türkmen milletimize hurmat, ehtiram goýup, türkmen we özbege anaýy owadan şiir aýdypdyr goşup. Baýat şular ýanak hurmatly ýaşulularymyzy goldap dursak, haýsy kowumymyzdan bolsadam, ýeter ki türkmen özbege birleşdirip, agzybirlige, ittifaklyga, doganlyk, biraderlik, dostluga dawet etýär, teşwik etýän ýaşulularymyzdan ýüregimiziň künjünden minnetdarlyk bildirýäris. Ýaşasyn türkmen, özbek. O'zbek turkman iftixoriya. Turkmanu totor, o'zbek bir tanu jon hammamiz, bir birovga yor yovar, bir qadrdon hammamiz. Ilm irfon manbaimiz, botirmiz, chaqqonmiz. Davrig'i olamda gezgan xonu xoqon hammamiz. Do'stlik darvozasining oshgan bizlar bu kun hamish yaxshi niyat birla qilgan ahdi paymon hammamiz, xos chirog'on hammamiz, ham qahramon hammamiz, yaxshi inson hammamiz, Hasan Usanxon hammamiz, biloxira Anxoy Boston hammamiz. Teşekkür. Hajy Saýyp Täji Anhoýy, nesip bolsa Anhoýjana barjak inşallah, ýanyňyzdan ýakyndan baryp size duşmak miýesser eden bulaýadyr hetmen. Köp ýagşy görýän şiirleriňizi, izleýän wideolaryňyzy, okuýan şiirleriňizi eşitýän, türkmen bilen özbek hakynda anaýy owadan şiirler aýtýarsyňyz, agzybirlige, ittifaklyga, biraderlige, doganlyga, barabarlyga, dostluga teşwik edip.